Assalomu alaykum. Prezident Donald Trump Saudiya Arabistoni bilan hamkorlikni, aloqalarni himoya qiluvchi bayonot chiqarib, qirollik jurnalist Jamol Qoshiqchining o'limi ketidan AQSh sanksiyalarga uchrashi mumkin degan taxminlarni yo'qqa chiqardi. Prezident Trump AQSh Markaziy razvedka boshqarmasi Qoshiqchini o'ldirishga buyruqni qirolning o'g'li valiyaxt shahzoda Salmon bergan degan xulosasini o'z bayonotida tilga olmadi. Trampning aytishicha qirol va shahzoda qotillikka aloqador ekanini inkor etishgan. Bir emas, bir necha marta. Bu Tramp uchun razvedka idorasi xulosasidan kuchliroq dalil bo'lishi mumkin. Shahzoda Muhammad bin Salmon bundan xabardor bo'lgan bo'lishi ham mumkin, xabardor bo'lmagan bo'lishi ham mumkin, dedi Tramp rasmiy bayonotda. Ya'ni Tramp bu ishning tagiga yetishga qiziqmasligini ochiq bildirmoqda. Jamol Qoshiqchining qotilligiga aloqador faktlarning hammasi ham umuman ayon bo'lmasligi mumkin, dedi Tramp. AQSh rahbari nazarida Saudiya Arabistoni Qo'shma Shtatlarning ishonchli hamkori bo'lib, asl dushman bu Eron. Chunki Eron Suriyada diktator Bashar Asadga yordam bermoqda. Livanda Hizbulloh terrorchi guruhini yoqlamoqda. Yamanda Saudiya Arabistoniga qarshi kurash olib boryapti. Biroq Tramp Saudiya Arabistoni yetakchiligidagi Arab davlatlari harbiy koalitsiyasi havo hujumlari natijasida Yamanda tinch aholi o'layotganini, raketalar to'y marosimlari, maktablarni nishonga olayotganini, 14 million odam ocharchilik yoqasida turganini tilga olmadi. Tramp Qoshiqchining o'limiga Saudiya hukumati aloqadorligini bilsa-da, buni tan olmaslikni, qirollikni tanqid qilmaslikni afzal ko'ryapti. Chunki uning aytishicha, Saudiya Arabistoni AQShga Eronni jilovlashda yordam bermoqda. Qirol va shahzoda neft narxlarini nazorat qilishda AQSh bilan maslahatli ish qilyapti va eng muhimi, Saudiya Arabistoni Amerikaga 450 milliard dollarlik sarmoya qilishga, jumladan AQShdan 110 milliard dollarga teng qurol sotib olishga so'z bergan. Bu amerikaliklar uchun yuzlab ish o'rinlari, AQSh iqtisodiyotiga katta turtki degani. Tramp jurnalist Jamol Qoshiqchi Saudiya Arabistonida davlat dushmani deb e'tirof etilgan bo'lsa ham, ayrim mamlakatlarda ekstremistik guruh deb tan olingan musulmon birodarlar tashkilotiga a'zo bo'lsa ham, uning o'limidan afsusdamiz, qotillikka aloqador saudiyalik 17 odamni qora ro'yxatga qo'shdik, dedi. Trampning aytishicha, agar AQShning Saudiya Arabistoni bilan aloqalari yomonlashib, imzolangan shartnomalar bekor bo'lsa, qirollik qurollarni Rossiya va Xitoydan sotib olishga majbur bo'ladi. Kongressdagi ayrim qonunchilar Tramp ma'muriyatini Qoshiqchining o'limi uchun Saudiya Arabistonini sanksiyalar bilan jazolashga da'vat etmoqda. Tramp bugungi bayonotida bu haqda shunday dedi: Agar qonunchilarning takliflari Amerika xavfsizligiga javob bersa, ularni ko'rib chiqishga tayyorman, dedi Tramp. Jamol Qoshiqchi 2 oktyabr kuni Saudiya Arabistonining Istanbuldagi konsullik xizmati binosiga kirib, qaytib chiqmagan. Turk tergovchilariga ko'ra, 2017-yilda qirollikdan qochib, Amerikada yashab kelgan muxbirni Turkiyaga maxsus borgan odamlar o'ldirishgan. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Qoshiqchini o'ldirish uchun buyruq qirollikning eng yuqori doiralarida berilganini aytadi. Turkiya rasmiylari qotillikka doir dalillar borligini bildirib, ularni oktyabr oxirida Anqaraga borgan AQSh Markaziy razvedka boshqarmasi direktori Gina Haspelga bergan. Haspel esa qotillik sahnasi yozilgan audioni Oq uyga taqdim etgan. AQSh matbuotiga ko'ra, razvedka boshqarmasi bu ish ortida shahzoda Salmon turganiga shubha qilmayapti. Ammo sobiq tadbirkor Tramp iqtisodiy farovonlik, moddiy manfaat u uchun birlamchi ekanini yana bir bor isbotladi. Uning bugungi bayonoti Amerika birinchi degan shiori bilan boshlanadi. Washingtondan men Odil Rozaliyev. Omon bo'ling.